Shu ham ovqatmi? A? Namuncha bemaza bu. Buncha yoqmadi menga bu ovqating. Befarosat. Na tuzi bor, na yog'i bor. Shunaqa ovqat qiladimi? Mehr berish kerak ozgina ishga. Shu ham ovqatmi? Bu atay qiladi meni. Och qolsin deydi-da bu. Landa u, latta. Uquvsiz. Xo'p bo'ladi, oyijon. O'g'lim kelsin, adabini berdiraman. Birinchi xotinini qanaqangi qilib adabini berib haydagan bo'lsa, sen ham xuddi shunday qiladi. Adabini berib qo'yadi hali. Bilganingizni qiling, tushundingizmi? Voy, menga gap qaytaryapsanmi? Gap qaytaryapsanmi? Gap qaytarma menga. Nima qilyapsan? Sharbat olib kel dedim senga. Bo'l. Qimirla tez. Hozir ko'rsataman sizga. Kimsan? Uraman. Nima qilyapsan? Qochma!